Har qanday taraqqiyotga ilmu ma'rifat orqali erishiladi. Buxoroda bo'lib o'tgan 3-chi Renessans ma'rifatli jamiyat sari respublika anjumani mazmun mohiyatida ham shu fikr ustuvorlik qildi. Renessans ma'rifat bor joyda yuzaga keladi. Ma'rifatsiz joyda jaholat kuchayadi. Bu aniq ming yilliklar mobaynida isbotini topgan formula bu. Ana shu nuqtai nazardan biz ma'rifatli jamiyat qurmoqchimiz. Prezidentimiz shiori ma'rifatli jamiyat qurish orqali yangi renessans davriga asos solish. Uni talabi shunday. Biz ana shu talabni ro'yobga chiqarishimiz kerak. Bugun butun uzluksiz ta'limning barcha bo'g'inlari, barcha bosqichlari ma'rifatli jamiyat qurishga xizmat qilishi kerak. Dar haqiqat, ma'rifatli jamiyat yangi O'zbekiston taraqqiyotining asosidir. Aynan ma'naviyat va ma'rifat asosidagi milliy birlik va hamjihatlik tafakkurdagi tarqoqlikni bartaraf etib, xalqimizni hamjihat, yuksak iqtidorga, yaratuvchi kuchga, qudratli to'lqinga aylantiradi. Anjuman doirasida O'zbekiston qahramonlari kitobi hamda konferensiya materiallari to'plami ham taqdim etildi. Hamma ham mehnat qahramoni bo'la olmaydi. Qo'ldagi qavariqlar, qalbdagi sog'inchlar bir oylab fermer bo'lsa chiqib ketadi dalaga. Tadbirkor bo'lsa chiqib ketadi. Professor bo'lsa izlanishda bo'ladi, taqiqotda bo'ladi. Buni o'z-o'zidan bo'lmaydi. Darhaqiqat shunday ekan, mana shu kitobning beixtiyor muhtaram prezidentimizning talagi, talabi orzusi umidi bilan amalga oshirilgan kitob. 103-ta O'zbekiston qahramoni. Man aminman, 3-chi renessans davrida balkim bu 103 bilmas 1,300,000 bo'lishi mumkin. Mehr-muruvvat va saxovat, ma'rifat tur ijtimoiy loyihalari, milliy qo'shiqlar va maqom konsert dasturi anjuman ishtirokchilari va yoshlar o'rtasida o'ziga xos muloqot maydoniga aylandi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.